assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Xo'sh. Xo'sh. Xullas, maket yaxshi chiqdi. Kadastr qachon? Hammasini tayyorlab qo'ydim. Proyektlar tayyor. Ana endi kadastrlarni qilib olsak, xudo xolis ishlarimiz 5 bo'ladi. Senga ishonaman, do'stim. Menga ishon, o'rtoq. Hamkorlarimiz bilan kelishib, shartnoma hujjatlarini tayyorlab qo'ydim. Endi Komil akam qolganini gaplashsalar bo'ldi. Hamkorlarimiz nima deyshyapti? Shartnomani qachon imzolar ekanmiz? Hammasi joyda. Hujjatlarni rasmiylashtirdik. Qolgani ukamizning qo'lida endi. Qoch! Menimcha xo'jayiningiz boshqa yura olmaydi. Hamma umidimiz Xudodan. Men vayronman, so'zlaringni rosti yo'q. Men hayronman, men bemorman. Men bemorman, davosi yo'q, dardi bor. Men bedorman, uyqusi yo'q, senga zor. Men vayronman. Savollarim ko'p, javobi yo'q, seni topolmadim. Yuragim parcha parcha parchalagan bo'lsang ham unutolmadim. Men bemorman, davosi yo'q, dardi bor. Men bedorman, uyqusi yo'q, senga zor. Men vayronman, so'zlaringni rosti yo'q. Men hayronman, men bemorman. Men bemorman, davosi yo'q, dardi bor. Men bedorman, uyqusi yo'q, senga zor. Men vayronman.
Nega mama ki? Meni qutqarib qo'ygandingiz. Esingizdami? Aleykum assalom. Qalaysan? Yaxshimisan? Isming nima? Yodgor. Rahmat sizga o'g'limni qutqarib qo'yganingiz uchun. Sening farzandingizni ehtiyot qiling. O'zingizni ham.